Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda 50 mingtalik kanal keldi, salkam. Bir oyda xo'p 13 mingta odam qo'shilibdi. Ustalar 555 kanali do'stlar, o'zimizning hamkorlardan. Xo'p, bugun shu kanalda sizlar bilan hozir AdSense'larni hal qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, demak, AdSense hal qilish uchun bilasizlar, birinchi navbatda platejniy danni degan joyga kiriladi. AdSense bo'limiga kirgandan so'ng va bu yoqdan hozir Nizom Olimov deb yozilgan ekan. Hozir tekshiramiz. Ism familiya konkret bo'lish kerak do'stlar. Manzillar hamma yo'g'i to'g'ri bo'lish kerak. Xo'p. Nizomov, Olimov Nizomjon, betinmi yozilgan? Olimov Nizomjon bo'lish kerak ekan, chunki pasportda shunaqa ekan. Xo'p, buni to'g'rilaymiz hozir. Upravleniye nastroykani bosib. Endi bitta. Mana shu YouTube'da megabayt kam ketsin deb ichki sahifani yangilaydigan qilmaganda bor-ku. Qarang, sekin ishlaydi. Agar polni sahifa yangilanadigan bo'lsa zo'r ishlaydi. Ayrim payt bosilmay qoladi. Endi to'g'ri. Aslida bu tezroq ishlash kerak qoidasi bo'yicha, chunki butun sahifa yangilanmayapti, lekin sekin ishlaydi. Xo'p, demak. Olimov Olimov Nizomjon. Xo'p, bo'ldi-na, bu yoq to'g'rilandi. Endi bu yoq to'g'rilanadi. O'zimni manzilimga chaqiraveraman, shunda ishonchli va tez keladi. Xo'p. Talimarjon ko'chasi 8 bodom 29 xonadon. E bu yoq bo'ladi. Hop, bu yoq 100, 105 bo'ladi. Bu yoq Toshkent shahar bo'ladi, bu yoq Toshkent bo'ladi. Bo'ldi ana. Endi bu yoq Sahrant kinokasi bosiladi. Bu narsa vaqtida qilish kerak do'stlar. Vaqtida qilmasa normal ubitka yo'q keladi. Agar normal pul topadigan bo'lsangiz, YouTube'da 3 oy pul ishlamaysiz. Tasavvur qilyapsizmi? 3 oylik pulingiz minus bo'ladi. Oldinlari o'ta vajniy bo'lardi. Chunki hamma uchun vajniy bo'lardi oldin. Nimaga desangiz? Chunki oldin katta pul ishlanardi YouTube'da. Shuni sira-sirasi qilinardi. Hozir ham qilamiz. Baribir tak-tak, lekin baribir shuni iloji boricha tezroq hal qilgan yaxshiroq. Mana pasportlarni jo'natib yuboramiz bu yerga. Agar o sira hal bo'lsa, uje nasa bo'ladi. Bir oyda pin kod kelib qoladi, xudo xohlasa. Bo'ldi, atprayt knopkalari bosiladi. I hal bo'lsa bo'ldi. Hozir qilib turamiz. Demak. Xo'p, xo'p, xo'p. Qani platejniy danni. Xo'p, tekshiruvga ketdi do'stlar. 2-3 kun natijasi chiqadi, aloqaga chiqamiz. Salomat bo'ling. Yordam kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasiz Telegramni.